Посудомойка kerak qilyotgandingiz? Bunaqa narxga bunaqa посудомойка topolmaysiz. Narxi 380 dollar, 14 ta personalingiz. 14 ta personali, 3 etajli, и tepa past karchali bo'ladi. Tagida ham bor, o'rtasida ham bor, tepasida ham bor buni karchali. Qoshiq vilkalardan tortib to qozongacha bemalol yuva olasiz. Ichida zanglamaydigan metallardan ishlangan. Boshqaruv paneli sensor orqali bo'ladi. O'zini 8 ta avtomat funksiyasi mavjud. И vaqtlarni tablo orqali ko'rsatib tura oladi. Buni zo'r tarafi, yarmini ham ishlatsangiz bo'ladi, butun qilib ishlatsangiz bo'ladi. Bu apparatni zo'r фишка si bor. Idish-tovonni yuvib bo'lgandan keyin eshigini ochib beradi. Nimagaki, hidli bo'lib qolmasligi uchun, hidli qolib ketib qolmasligi uchun idish tovolarda. И dizayniga alohida e'tibor berasiz. Immer brendiga tegishli mahsulot Xitoyda ishlab chiqariladi. 3 yil bepulga сервисный kafolati mavjud. Original mahsulot hisoblanadi. Aynan bunaqa функциональность li посудомойка lar bunaqa narx turmaydi. Aynan shu videoni ko'rib turgan inson uchun 380 dollar va O'zbekiston ichida доставка xizmati mutlaqo bepul qilib beramiz.